bizada banklarni tarixi bormi o'zi bank paydo bo'lishni boshlagan qanchalik nimasi ildizi chuqur afsuski juda ham kam biza bilasiz birinchi bank haqiqiy yevropa tushunchali bank bir ming sakkiz yuzyetmish beshinchi yilda paydo bo'lgan shunda amir temur xoybonida hatto binosi ham saqlangan hozir sanoat qurilishi bank binosi o'shanda amir temur muzeyini o'ng tomonidagi bino bir ming sakkiz yuz to'qson birinchi yil qurilgan o'sha bino saqlangan kirsanglar hali ham muzey qilingan rasmlar turib ya'ni bizani bank bo'lmasa xalq banki yozilgan bir ming sakkiz yuz yetmish beshinchi yildan beri xalq xizmatidan biz yozishyapti hozir damasan orqasiga ya'ni o'shandan kelyapti bir ming sakkiz yuz yetmish beshinchi yildan ya'ni bizlani tariximiz bir yuz ellik yilcha bo'lib qolidi demoqhi bir yuz qirq yilchi